Poltavskiy manikyur degan nomli uzum. Ukraina seleksioneri Kiselyov Sergey Aleksandrovich nimasidan tomonidan chiqarilgan bu uzum. Erta pishar. O'tgan yildagi iskana payvand bo'lgan narsa. Bu yil birinchi hosili mana shunaqa holatda. Bugun 18-iyun 2025-yil. Mana shu uzumni obzor qilmoqchi edim sizlarga. Xudo xolasa keyingi yilga sal kattaroq bo'lish kerak boshlari. Buncha birinchi yil bo'lganligi uchun salgina o'sha boshlari kichkinaroq bo'lgan. Hali ozgina vaqti bor. Menimcha hozir bir yeb ko'ramiz. Bismillah. Hali ozgina vaqti bor. Bir haftachaday 8 kunday vaqti bor. Qarsildoq uzum. Hali kislotasi bor ozgina. Hali ozgina yetib pishishiga ozgina vaqti bor. Kimga qiziq bo'lsa, kuzda xudo xohlasa qalamchasi sotuvda bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.